Makomlar haqida gap bo'ladi. Tasavvufda ko'p ishlatiladi maqom degan so'z. Muqom ham deyishadi. Muqom bo'lsa aqoma yuqimudan bo'ladi. Maqom bo'lsa qoma yaqumudan bo'ladi. Maqom qoma yaqumudan ko'proq maqom ishlatiladi. Maqom nima desa, banda bu kishi aytibdilar. Bir nav tasarruf bilan bir qadar qiyinchilik va mashaqqatni zimmaga olish bilan yuzaga chiqariladigan, erishiladigan odoblardan biridir. Banda bir odob, ya'ni bir fazilatga yoki bir xususiyatga ega bo'ladi. O'sha xususiyat, u xususiyat jismga doir bo'lmaydi, ruhga, qalbga doir bo'ladi. Qalbga doir, ruhga doir bir xususiyatni banda o'zida kasb qiladi. O'sha xususiyatni kasb qilishda u mehnat qiladi. Va o'sha xususiyatni kasb qilishga qasd qiladi. Albatta Alloh hosil qilib beradi uni, o'zidan o'zi bo'lmaydi. Lekin bandadan qasd va harakat bo'ladi. O'sha xususiyat hosil bo'lib kishida sobit bo'lsa, shu maqom deydi. Har bir kishining, deyaptilar, riyozati, nafsi bilan mashg'uloti nima ishni ustida turgan bo'lsa, u o'sha maqomda bo'ladi. Kishi masalan o'zini zuhdga o'rgatib, taqvoga o'rgatyapti. Taqvoga o'rgatayotgan bo'lsa, taqvo maqomida bo'ladi. Taqvoga chiniqqan paytda. Bir taqvosi qo'zib ketib, bir parhezga urilib ketib, keyin 2 kundan keyin yana eski hammom, eski tosga aylanadigan bo'lsa, u maqom bo'lmaydi. Maqom kishida sobit bo'ladi, u ketmaydi keyin. Aytadilarki, buning sharti va shartuhu, maqomni hosil qilishni sharti nima? Maqomlar ko'p. Ulamolar turlicha tasnif qilishgan maqomlarni. Biz aytdik, lisonu tayyir deym. Hazrat Navoiy 7 maqomni zikr qilgan bo'lsalar, masalan, tavba bilan boshlaganlar, muhabbat, rizo, oxiri faqr fano bilan tugaydi. Balki uni ham bir lisonu tayyirda ham o'qish vaqti kelar. Hikoyalar bilan soddaroq qilib tushuntirishga uringanlar. Boshqa ulamolar boshqacha tasnif berishgan. Xulosa kalom, bandan ruhiyatidagi xossalarning sobitlashishi maqom deyiladi. Tushundingizmi? Maqom degani zohirda ko'rinadigan narsa emas. Maqom bandaning ruhiyatidagi ruhdagi xususiyatning sobitlashishi maqom deyiladi. Uni sharti nima desa, bir maqomdan ikkinchi maqomga oldingi maqomning hukmlarini, shartlarini to'la o'zlashtirmay turib, keyingisiga o'tishga urinmaslik. Bu yerda keyingisiga o'tmaslik deb qo'ygan, o'zi o'tolmasligi aniq. O'tishga urinmaslik. Misol uchun qanaqa desa aytadilarki, kimda qanoat yo'q bo'lsa, undan tavakkul hosil bo'lmaydi. Kimda tavakkul hosil bo'lmasa, kamolga yetmasa, taslim to'la hosil bo'lmaydi. Taslim bo'lish. Bitta misol, ikkinchi misol. Kimdaki agar tavba hosil bo'lmasa, inobat hosil bo'lmaydi. Kimdaki agar vara hosil bo'lmasa, zuhd unda hosil bo'lmaydi. Buni qanday tushunamiz? Masalan, kishida xavf bor, Allohdan qo'rquvchi. Masalan, Alloh taolo aytadiki, الذين هم في صلاتهم خاشعون namozlarda xushu bilan turadilar deydi. Yo'inki yaxofuna robbahum robbalarida xaufan va tama'an robbalardan xavf qilib duo qiladilar deydi. Ana shu xavf masalan bitta kishidagi maqom bo'ladi. Allohdan qo'rqish. U qanday o'zlashtiriladi? Xavf xavf qilayotgan kishining Alloh subhanahu va taologa uzoq yaqinligiga qarab turlicha bo'ladi.
Uzak adam günah kabireden toxtaydı. Çünkü günah kısam dozakta küydüredi deyip korkardı. O dozaktan korkardı o. Namazını okuydu çünkü namazını terk kılsam bir tane namazga 80 yıl küydürerken onçaka takatım yok deyip ozunun tanesini ottan asraş için namazını kendi kımaydı. Bu ham havf. Bu kat'i talep kılıngan amirlerde, kat'i talep kılıngan kaytarıklardaki kişinin tasarruf, havftan bulan. Şimdi günah kabirelerden tiyilgenden ki, kişi beş vakit namazga organdı. Çünkü namazı terk kılırsam günah kabire. Günah kabirelerden tiyilgenden ki, şimdi kişinin günahlardan tiyilişki otadı. Her bir makamı özünü, hükümlerini, şartlarını tuğla uzlaştırmasından kengisi göt bu medya yaptı mı? Şu, kabireni tuhtetmezden sagireden tuhtarmayız. Bir kişi gözünü tiyse yok, lakin zinadan tuhtamaz. Buluş mümkünmez. Aldın kabireden tuhtaydı, kendin sagireden tuhtaydı. Sagira günahda berdavan buluş ham kabire hesaplanır. Katta günah hesaplanır. Neme uçun? Çünkü cüret o. Kişkine günahda berdavamlık cüret. Cüretliği katta günah. Kişkine günahlar yuğulup getirdi. Namazlar bilen, umre bilen, başka bilen, ameller bilen. Ama katta günahka tavba gereği bulur. Teessüf, nadamet gereği bulur. Katta günahlardan hemmesinden tavba kılır. Sagirelerden tavba kılır. Tohtaydı. Tavbanın şartı tohtaş. Nadamat kılış ötkenliği, kelgusu da tohtaş. Adamlardaki, adamlarının onun zimmesindeki haklarını ötaydı. Aldın maddi haklarını ötaydı. Keyin manevi haklarını ötaydı. Takvanın baskısıları şunu diye kılıp özleştirirler. Özgü yakıpken iki tane malını kıvalıp takvalıyım ben de böylemeyin. Takvanın özünü ahkamı bilen özleştirirler. Kişkine günahdan tuhtu olayım bir deneye meyli. Lekin katta günahdan çalgımazsan, katta günahdan tuhtaştan çalgımazsan. Bıravlarında hakkı var, ona da kılınladı. Maddilerini. Keyin manevilerine de kılınladı. Keyin sagirelerini tuhtatıladı. Şimdi bana kaytarılgan nesillerini tuhtatıldı mı? Takva hasıl oldu. Bana bu kişiyetler o. O men la vara'a lehu la yasihu lehu zuhd. Şimdi takva hasıl oldu. Takva hasıl bulundan ki şimdi vara'a otuladı. O işte katta günahlardan korkuş havfı. Bu ikkalasi yomon ketishi mumkin. Taqvo bu amalda ko'rinadi, xavf qalbdagi tuyg'uda bo'ladi. Katta gunohlardan to'xtash xavfi. Undan keyin bu odamlarni haqq zimmasida qolib ketishdan qo'rqib, ularni haqqini ado qilish taqvo hosil bo'ladi xavf bilan, o'sha xavf bilan. Keyin sag'iralarida davom sag'iralardan to'xtaydi. Unga ham xavf sabab bo'ladi. Ko'rdingizmi? Xavfni derecelerini bitti bitti uzlaştırıp boradı kişi. Sagiralardan tükedi mi? Sagiralardan hem tükedi kişi. Şimdi anda sonda sağdırıp kalışı mümkün. Daha istiğfar et var hadi yuvulup git dedi inşallah. Anda sonda tösetten sağdırıp kalışı mümkün beyhastan. Lekin o adet buluşu mümkün. Mesela adet bulsa kebiri oladı o. Sagiralar hemisi tükedi. Kiçkine günahlar. Bunlarda hemisi ki ilim gerek. Deme kebiri deme sagira buluş gerek. Özüzü nazizdeki sagire kabireler mi olsunlar? Onlar şeriyette yetilgen sagire kabireler. Kim? Allah subhanehu ve teala'dan inayetinden kalıştan korku payda bulan. Ben de Allah'a yakınlığını kıskıyandan kim? Aldın azaptan korkuya tuğdu mu? Şimdi inayetten mahrum buluştan korkadı. Allah'ını yaş görüp Allah teala bilen birge buluş
üns lezzetini topkandan keyin şu lezzet yuqolishidan qo'rqib saqlanadi bu narsalardan. Ana şu adam xavfni kamoliga yetkazgan bo'ladi keyin. Şu adamda xavf maqomi to'la o'zlashgan bo'ladi. Endi taqvo shuni asnosida kishida o'zlashadi. Saqiralar ham to'xtagandan keyin endi kishi qaytariqlardan to'xtadi to'la. Kichkinasidan ham kattasidan ham makruhlardan ham to'xtadi. Endi faqat halol narsalarda u kishi bemalol. Endi oxiratda zarar berishi mumkin bo'lgan narsalardan ham to'xtaydi. Aniq gunoh emas u, oxiratda zarar berishi mumkin bo'lgan narsalar. Masalan gaplashib o'tiribsiz. Yo, zarar berishi yo'q, foyda bermaydigan narsalar. Ha, uzr. Oxiratda zarar beradiganlardan to'xtalish taqvo. Foyda bermaydiganlardan to'xtalish varo bo'ladi. Masalan, laqillab o'tiribsiz gaplashib. Shunchaki ulpatchilik. Oxiratga ziyoni yo'q. Shuning uchun taqvoga zid emas. Ammo oxiratda foydasi yo'q. Shuning uchun varoga zid. Varoni biz parhezkorlik deb tarjima qilamiz ko'pincha. Varaga zid, demak varani olish uchun taqvodan keyin bu ba'zi ulamolarning istilohi ba'zida qo'shib ishlatadi. Hayron bo'lmaysiz. Ba'zida uni o'rniga buni o'rniga uni ishlatadi. Tadqiq qilganlar shunday qilishadi. Taqvo zarar beradigan narsalarni tark qilish, vara foyda bermaydiganlarni oxiratda tark qilish. O'sha laqillab o'tirish taqvoga zid emas, varaga zid bo'ladi. Chunki u oxiratda foyda bermaydi. Zarar bermagani uchun taqvoga zid emas, ammo foyda bermagani uchun varoga zid bo'ladi. Endi varo hosil bo'lgandan keyin zuhudga o'tiladi. Zuhudda Alloh subhanahu va taolodan boshqa narsa, Allohga taalluqi bo'lmagan hamma narsa tark qilinadi. Unda banda yana keyingi darajaga chiqqan bo'ladi. Taqvoni o'zlashtirmasdan varani o'zlashtirib bo'lmaydi. Varani o'zlashtirmasdan zuhudni o'zlashtirib bo'lmaydi. Siz masalan gunohga botib yurgan odam meni nazdimda Allohdan boshqa hech narsa kerak emas menga deya olmaysiz. Gunohda yuribsizmi siz hali? Ko'p narsa kerak sizga. Zohidlarni o'sha nozik taqvolaridan bir namuna eshitib, varalaridan bir namuna eshitib, ba'zi odam o'sha narsalarga urg'u berib qoladi-da. Varani ba'zi sifatlariga, zohidni ba'zi sifatlariga taqvoyidan chiqib qoladi asosiy narsalar. Bu shaytonning aldashi bo'ladi. O'ngidan kelaman, chapidan kelaman, baba dashilaman degan u. O'ngidan kelgan shuna bo'ladi, ibodat tomonidan keladi. Imom Ahmad rahmatullohi alayh hadis yozsalar, agar siyohlari tugab qolsa yonidagi odamni siyohidan foydalanmas ekanlar. Bu vaqtlarda siyohni tekkizib yozishgan qalamga. Biznikidagi siyoh ichida bo'lgan qalamlar bo'lgan emas. Siyohda alohida bo'ladi, qalam alohida bo'ladi. Qalamni tekkizib yozadi. Siyohlar tugab qolsa yonlarida endi hadis yozayotgan paytlari masalan bir majlisda sheriklarini siyohidan foydalanmas ekanlar, shu qadar taqvo qilar ekanlar. Lekin o'sha taqvolarini o'zlari ko'rmaganlar. Bir kun hadis yozishsa, majlisda hadis majlisida yonlaridagi odam siyoh tugab qolibdi. Siyoh tugab qolib, Imom Ahmadga, Ahmad, siyohingizdan tekkizib olsam maylimi debdi. Desa, bir miyig'ida kulib, sen bilan bizni taqvoyimiz u darajaga yetganmas, so'ramasdan tekkizaver degan ekan. Bu kishi nima demoqchi? Bunaqa nozik taqvo qilish uchun undan oldingilarni bajargan bo'lishing kerak, taqsir deyapti. U sen bu darajaga yetmagansan desa bo'ladi. Kamtarlik qilib o'zini ham qo'shib qo'yapti. Sen bilan biz u darajaga o'zi yetib bo'lgan o'sha darajada. O'zi aslida ishlatmaydi birovnikini. Lekin u odamga sen u darajada emassan, deksen bo'lardi senga desa, kibrdan bo'ladi u. Imom Muhammad o'zlarini qo'shayotdilarki, sen bilan biz u taqvoga hali yetgan emasmiz, so'ramasdan tekizaver. Ya'ni bunaqa kichkina ko'ringa masalan deylikki, bir-biridan o'tib qolishi mumkin bo'lgan narsalarni insonlar so'ramasdan qolaver, senga bo'laveradi degan.
Sen onu aldın ki, buraların katta katta hakları var. O şeylerini aldın ortaya, kim bunu ötken? Bu mesela o zince şu, mehatta siyahını ham sorup tekiz edigen derecedeki adamdan diye buranın pulu niye bir orasın ki? Yani? Şuna kadar köp. Bazı bir takvasını görseniz, Nakşibendi'yi de böylesiniz. İmam İbrahim İbni Adham bu kitabı. Bazı birilerini görseniz, kavrumdan konuşmaydı. Öşü tedric bu mesela, her bir makamı uzunu, derecelerini bir çekirden uzlaştırıp kişi, o şende tula temekkün yani sabitlik hasıl kılıp ondan keyin keyingisiga o'tmasa kişi adashadi. Aldanadi. Shuning uchun Abdullah ibn Umar raziyallohu anhu'dan bir kişi hacda ihromda paşani öldürüş haqida so'rab qoldi. Sonra dediler ki kayırdansan dediler. Irak'tan diyor da. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın nebireleri İmam-ı Hüseyin'i öldürüp ahl-ı abeyti bile öldürüp paşanı sonra yapsan mı benden sizler? Dediler. Doğru o adam aynı öldürgenmez. Iraklılar ne yaptılar umumun? Sen Iraklılar şimdi paşanı soruyorsan mı benden? Ahl-ı abeyti öldürüp koyu be. Deyip gazaple geldiler. Kişi bana şunda küresiz havaricilerinin tabiyeti şunda görünedir. Habab ibn Arat raziyallahu anhunu havariciler üçlem alıştı. Onların akidelerini arz kılıştı. Onlar sahabeler kabul kılmaydı onu. Öldürüştü. Ve ayalını hem öldürüştü. Hamilesi varken karnını yarıp balasını alıp balasını hem soyuştu. Kendi yetişi yetkenli de yolda bir hurmanı görüp bittesi alıp üzüye yiyese ikincisi tuhtattı. Haram yemekin dedi. Bir ta, üç, iki ta adamı öldürüp karnı diye balası böyle öldürür. Caiz eken, halal eken. Hurmanı sormaya hiç köşedeki hurmanı haram eken. Havalıcılarının tabiyeti de şuna kadar sebep olur. İnsanlık halini halal sana uğradı. Özünü o şey bitikti ayette tatbik kılıyken de böyleydi. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ اِنِ الْحُكُمُ اِلَّا لَنْ يَحْكُمْ يَا دَائِرْ تُرْتَ حَدِسْتِ kitab ayeti yatılavala dedi. O şunun asası da Müslümanların kanunu helal deyip hala kendini kıladı. Ki Müslümanın terk kılış üstüde tartışı Mekke'nin takva kılıyor. Yani sakallı kılış üstünde tartışı. Doğru uyan caiz miyiz? Lekin Nergin'in adı da ondan en şey yengil kısaltmıyor. Şunun için sünnet ki amelde hem inşallah sünnet hakkındaki sohbette hem buladı bu. Sünnet ki amelde hem kutu sünneti çıkıladı. Tedrici çıkış gerek. Mutabaha tedrici alıp varladı. Şunda yine kişi kemal getirdi. Bu mesela elde ne? Ki ayetler ki mukam deyip ayetlerdi dammul mim bilen, mim nizemmesi bilen dediler. Manası masdari bu. Masdar manası bu. Masdar mimi de yani. İkama manası da yani. Bir cahide türüş manası. İkama olsa Allah Ta'ala o şu derecede bunu koydu degen manada mukam deyilir. Özü öşü derecede türgene itibariden mekam deyilir. Kama yakumudan olsa bende mesela takva derecesini uzlaştırdı. Bu adam takva mekamını hasıl kıldı deyilir. Ne için? Takva derecesinde türgene için. Onu öşü derecede türgezgen kim? Allah. Allah türgezgenin noktaya nezerden takva mukamıda deyilir. Takva mukamında olsa Allah Ta'ala türgezgenin itibariden. O şu derecede onu yetkezgeni koyup koygeni itibarıdır. Ama makam değilse bende o şu derecede ozu türgeni itibarıdır. Çünkü bu kişi mukam mesleleri mimim oladı, ikame manasında diyebilir. İndi etebilir. وَلَا يَصِحُ لِأَحَدٍ مُنَازَلَةُ مَقَامٍ
illa bi şuhudi ikameti llahi iyyahu bi zalikal makam li yasihha bina'u amrihi ala qa'idatin sahih. Endi biror kishiga bir maqomni o'zlashtirish durust bo'lmaydi, illa o'sha maqomda Alloh uni turg'azib qo'yganini ko'rsagina keyin o'sha maqomda turgani sahih bo'ladi, to'g'ri bo'ladi. Alloh taolo sizni o'sha taqvo maqomida sobit qilib qo'yganini yoki o'sha taqvo maqomiga yo'naltirib qo'yganini ko'rmaguningizcha o'sha maqomni hosil qilganingiz yoki o'sha maqomda turishingiz durust bo'lmaydi. Ya'ni sahih bo'lmaydi. Toyinki uni maqomi sahih qoida to'g'ri poydevor ustiga qurilsin, yuqorida aytganimizdek to'g'ri poydevor ustiga qurilsin. Shuning uchun masalan ibodatda ham ozgina-ozginadan boshlash kerak. Ozgina zikr yetadi, 33 yetadi. Bardavom bo'lish kerak xolos. Keyin 100 taga chiqarasiz. Ha? Qur'onni ham 2 bet bilan boshlang mayli. Har kuni 2 bet bo'lsin. Bir to'qib qo'yasiz bo'ldi. Keyin 4 bet qiling shuni. Keyin yarim pora bo'lsin, keyin bir pora. Sekin olib chiqasiz. Ko'pchilik o'sha tadrijni bilmaganidan bir odamni masalan palonchi kunda bitta xatm qilar ekan desa himmati qo'zib ketib men ham bitta qilaman deb boshlaydi. 3 kundan keyin to'xtaydi. Uniki hol bo'ladi, hol endi keladi. Bir qo'zib, bir jo'sh urib qoladi inson, ammo maqom kishi sobit turgan paytida bo'ladi. O'sha ibodat ibodatda sobit bo'lish uchun ham tadrijiylik kerak. Tahajjudni 2 rakat o'qing yetadi. Shunda soat 2 yarimda turingda, 2 rakatni o'qing, qaytib uxlaring, 5 daqiqa vaqtingiz ketadi. U 2 yarimda turib olib, soat 4 gacha zikr qilsam, keyin kunduz dars qila olmayman deb qiynalasiz. Yo'q, soat 2 yarimda turing, bet qo'lni shunday chayqing, 2 daqiqa ketadi. 2 rakat namoz o'qing, yana 2 daqiqa, borib uxlaring. Keyin vaqt o'tib, shuni 4 rakat qilgisi keladi o'zi. 4 rakat qilasiz. Keyin 8 zakat qilasiz. Sunnat ko'proq 8 zakat. Ziyoda bo'lishini chegarasi yo'q o'zi, mumkin. Sahoba ikromlar, tobiinlar 1000 zakatni o'qiganlar bo'lgan. Zaynul Obidin bir kunda 1000 zakat nafl o'qiganlar. Zaynul Obidin. Hazrat Ali nabiralar, Imom Husayn o'g'illari Zaynul Obidin bir kunda 1000 zakat nafl o'qiganlar. U birdaniga birinchi kundan 1000 zakat o'qigan emas. O'sha 2 rakatdan boshlaysiz. Bardavom bo'lsangiz ko'rasiz, 2 rakatda siz sobit turibsiz. 2 rakat tark qila olmaydigan bo'lib qoldingiz. Siz o'sha maqomni olgan bo'lasiz go'yoki. 2 rakat tahajjud darajasini olgan bo'lasiz. Endi yana 2 rakat qo'shing. Keyin suralarni ko'paytirasiz. Keyin rakatni ko'paytirasiz, surani yana ko'paytirasiz. Shunday ketaveradi. Hamma amalda shu bardavomlik, tadrijiylik kerak, shunda o'sha maqom hosil bo'ladi. Ammo bir mavzuga yetishgan paytida, darsda o'tirgan paytida bir jo'shib ketib borib, o'sha kuni bir ko'pgina kitob o'qib olib, ko'pgina bir namoz o'qib qo'ygan odam hech narsaga erishmaydi. Ilmdan ham o'tish shunaqa. Ilmdan gapirsangiz, talab ilm bir jo'sh urib ketadida borib o'sha kuni zo'r o'qib qo'yadi. Ertasiga ozroq o'qiydi, endi nega? Undan ham ozroq 4-chi kuni eski absatlar bo'ladi. Bu odam hech narsaga erishmaydi. O'sha uchun kun tartibi qo'yayotgan paytda ham ozgina narsa qo'yish kerak, faqat bardavom bo'lish kerak. Toyinki o'shani tepasiga qura oling. Ala qoidatin sahihatin degani shu. Abu Ali Daqqoqdan eshitdim deyaptilar o'zlarining ustozlaridan, eng yaxshi ko'rgan ustozlari. Agar Abu Ali Daqqoq payg'ambar bo'lganda ham bundan ortiq ulug'lanmasam kerak edi deganlar. Qushayri. Abu Ali Daqqoq shunaqa ulug'lar ekanki, shunaqa hurmat qilar ekanki, mabodo shu kishi payg'ambar emas albatta. Mabodo payg'ambar bo'lganlarida bundan ham ko'p ulug'lay olarmidim ustozimni deb o'ylab yo'q degan ekan. Chunki ulug'lash ehtirom qilishni oxirgi darajasiga olib chiqqan ekanda uni ortig'ini ehtimoli yo'q ekanda o'zida. Shu darajadaki doim g'usl bilan kirar, yangi g'usl bilan kirar ekan oldiga kirsin. O'ylardim deydilar Abu Ali Daqqoqni, bundan ortiq hurmat qila olarmidim agar payg'ambar bo'lganda desam, o'ylab qarasam qila olmas ekanman degan.
Albatta payg'ambarni o'rniga qo'yish emas u. U bor imkoni bilan ustozni hurmat qilish. O'sha Abu Ali Daqqoqdan eshitganman, u kishi aytgan ekanlarki, vositi Nishopurga kirgan paytlarida Abu Usmon Hiriyni shogirdlaridan so'rabdilar. Sizlarning shayxingiz Abu Usmon sizlarni nimaga buyuradi deb so'rabdilar. Shunda ular aytishdiki, bizni nimaga buyurardi desa, bizni u kishi doimiy to'atda bardavom bo'lishga, multazim, doimiy to'atda mulozim bo'lishga buyurardi. Va o'sha to'atni doimo kam ko'rishga buyurardi. To'atimizni nuqsonli deb bilishimizni buyurardi. Doimiy to'atda bo'lishni buyurardi va doimo to'atimizni noqis deb bilishimizni buyurardi. Desa u kishi sizlarni toza majusiylikka buyurgan ekan-ku bu. Toza majusiylikka buyuribdi-ku. Amaldan g'oyib bo'lish, amalni sizlarga yaratib, joriy qilib berayotgan zotni ko'rish bilan ovora bo'lib, amalni unutishni o'rgatmaydi sizlarga. Degan ekan. Aytadilarki, bu yerda vositi bu gap bilan ularni ujubga ketib qolishlaridan saqlashni iroda qilgan. Bu ya'ni bu qosirlik deb ayblamoqchi ham bo'lgan emas. Biror odobni buzishni joiz deb ham aytmoqchi emas. Nima uchun aynan majusiylik deganlar yahudiylik emas, nasroniylik emas, majusiylik degan? Majusiylarda xoliq ikkita bo'ladi. Ahraman va ahuramazdi. Ya'ni zulmat va nur. Nur yaratuvchisi bor, u faqat dunyodagi hamma yaxshiliklarni yaratadi. Zulmat dunyodagi hamma yomonliklarni yaratadi. Qo'sh iloh. Sanaviyina ham deyishadi ular. Ya'ni ikki ilohliklar. Ular asli bitta ilohga ilashgan, iymon keltirishgan, asli tagi bitta iloh bo'lgan. Keyin qazo va qadardagi tushuncha noto'g'riligidan ikki xudolikka o'tishgan. Xuddi qazo va qadardagi ixtiloflardan ba'zi toifalar qadariylar, jabriylar adashib ketganga o'xshadi. Ular dunyoda bo'layotgan hodisalarni qarasa, adolatdan zulm ko'p. Yaxshidan yomon ko'p. Ko'p bo'lmagan taqdirda bor bo'lishini o'zi musibat. Ular ilohni juda ezgu zot, rahmatli zot, faqat yaxshiliklarni joriy qiluvchi zot deb e'tiqod qiladilar. Albatta shundoq. Va rahmati vasi'at kulli shay. Rahmatim hamma narsani qurshagan. Uni qo'ysa mana zulm nimaga bo'lyapti? Mana gunoh nimaga sodir bo'lyapti? Mana yomonliklar nimaga? Buna zararlar qaydan kelyapti? Demak, ular bu pok ilohga, ezgulik, rahmat egasi bo'lgan ilohga nisbat berilishi mumkin emas. Tuhmat bo'ladi unga. Unda qaydan paydo bo'lyapti? Desa, biz yaratganimiz yo'q deydi. Unda qaydan paydo bo'lyapti? Demak, yana bitta yaratuvchi bo'lish kerak deydi. O'sha yomonliklarni yaratadi o'sha. Ba'zilar o'sha iblis deb aytishga o'tgan keyin. Ammo to'g'ri e'tiqod hammasini Alloh yaratadi. Yaxshilik, yomonlik, zarar, naf degan narsa nisbiy bo'ladi, mutlaq bo'lmaydi hech qachon. Va pirovard natijani olganda qazo va qadar masalasi bo'yicha olamni boshqaruvi mutlaq umumiy boshqaruvi nuqtai nazaridan qaraganda va olamning oqibati nuqtai nazaridan qaraganda hammasi yaxshilik bo'ladi. Masalan, siz kasal bo'ldingiz. Yomonlikmi? Yomonlik. Joningiz og'riyapti. Sizga yomonlik.
Lekin natija nima? Gunohlaringiz to'kilib ketdi, oxiratda daraja oldingiz, ibodat bilan topolmaydigan maqomni oldingiz. Natijasiga ko'ra kasallik nima ekan? Yaxshilik. Birov-birovni o'ldirdi, yaxshilikmi yomonlikmi? Nohaqdan o'ldirdi. Yomonlik. Alloh uni unga qatlni yaratdimi, harakatni yaratdimi? Harakatni yaratdi. Qo'lni harakatini yaratdi. U qo'l keyin bir odamning tomog'ini ostida harakatlanganida pichoq bilan u kesildi, u o'ldi. U harakatlanmasa nima bo'lardi? Va o'sha odam o'sha vaqtda o'lardi. Bundan harakat yaratildi xolos. Ammo yomonlikni Alloh sodir qilgani yo'q. Alloh harakatni sodir qildi xolos. O'sha o'ldirilgan odam agar qotil bo'lganda nima bo'lardi? Yaxshilik bo'lardi, qasos bo'lardi. Yaxshilik yomonlikligi nisbat nisbiy narsa. O'sha odam narga odam o'ldirilishga haqli bo'lmagani uchungina yomonlik tuyuladi. Xolos. Bu odamdan sodir bo'ldi yomonlik, nima? Birovning joniga tajovuz sodir bo'ldi. Dunyoda yomonlik sodir bo'ldimi? Yomonlik sodir bo'ldi. O'sha narsani Alloh yaratdimi? Alloh yaratdi. Ya'ni o'sha ichidagi quvvatni Alloh bergan unga aslida. Lekin pirovard natija nima bo'ldi? Homon o'ladigan odam o'sha vaqtda o'lardi, o'ldi o'sha. Ajalga bitta sabab bo'ldi. Masalan, buyrak bo'lishi mumkin edi, yurak bo'lishi mumkin edi, mashina urib ketishi mumkin edi, farqi yo'q. Bu odam bir gunoh qilgani uchun oxiratda jazosini topdi. Adolat o'rnatildi. Pirovard natija yaxshilik bo'ladi. Pirovard natija olamni umumiy boshqaruvi nuqtai nazaridan pirovard natija yaxshilik bo'ladi. Shuning uchun biyadikal xoyr deyiladi. Va sharru laysa ilayk deganlar Rasululloh alayhi vasallam. Seni qo'lingdan faqat yaxshilik, yomonlik senga nisbat berilmaydi. Shu ma'noni tushunishmagan majusiylar. Keyin yomonlikni yaratuvchi boshqa iloh bor deb e'tiqod qilishgan. Demak, koinotda Allohdan boshqa yaratuvchi bor degan e'tiqod kelib chiqqan. Endi amalni ko'rish nimadan bo'ladi? Amalni men sodir qilyapman degan tushunchadan paydo bo'ladi. Men sodir qilyapman degan nima degani? Gunoh men yaratyapman deganga o'xshab qoladi. Majusiylikka buyuribsiz degan nima degani? Sizlarni go'yoki amalinglarni o'zingizlar yaratayotgan deb tushuntiribsiz sizlarga. Ki uni ko'ryapsizlar va uni noqis deb bilyapsizlar. Noqis deb bilish uchun ham oldin ko'rish kerak-ku. Amalni men sodir qildim deb ko'rish kerak, uni noqis deb bilish uchun ham. Men sodir qildim deb ko'rishingiz o'z gunohku. Alloh sodir qilgan u sizni. Xudo yaratganku, sizdan qasd hosil bo'lgan. Alloh yaratib berganku, uni o'rniga yaratib beruvchi bilan band bo'lib, o'shun bilan xayolinglar mashg'ul bo'lib, amal umuman ko'rinmay qolsa, shu to'g'ri emasmidi deyapti. Majusiylikka nisbat bergani ana shu. Allohdan boshqa yaratuvchi bor degan e'tiqodlarga nisbat berish nuqtai nazaridan bo'lgan. Bu amalni ko'rmaslik asli sunnatdagi narsa shu. Shuning uchun payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam namoz o'qiganlarini zikr qilganlarida Alloh bitgancha o'qidim deb aytganlar. Yo'inki aytganlarki, biringiz turib namozini o'qisa Alloh bitgancha. Ha, tarovat qilib namoz o'qisa Alloh unga bitgancha. Deb aytganlar. Qodir bo'lgancha deb aytish kerak o'zi. Biz odatimizda. Lekin Alloh unga bitgancha o'qisa, duo qilsa, duosi qabul bo'ladi va hokazo gaplarni aytayotgan paytlarda namoz o'qisa va Alloh bitgancha namoz o'qisa deb aytganlar. Bu amallarni Alloh subhanahu va taoloning tavfiqi deb bilish. Tavfiq chunki toatga qudrat yaratish. O'shani hosil qilib berayotgan Alloh subhanahu va taoloning o'zi ekanini ko'rish, buni faqat ne'mat deb bilish, Allohga o'tkazib qo'yilayotgan bir in'om deb emas. Yo'ki bir Xudoga o'tkazib qo'yilayotgan bir shot hisob deb emas. Balki bu ayni ne'mat Alloh taolo menda shuni hosil qilyapti degan ruh bilan ibodat qilish. Mana shu borib kishi amalni ko'rmaydi. Faqat Alloh subhanahu va taoloni o'zi bilan band bo'ladi, amal o'ziga ko'rinmaydi. Ana shu holat kamolot bo'ladi. Vosti shuni aytayapti.
Sizlarga Alloh bilan mashg'ul bo'lib, amalni yaratib berayotgan zot bilan mashg'ul bo'lib, amalni umuman ko'rmay qolishni o'rgatmabdi sizlarga. Amalni ko'rib, uni qosir deb anglashni o'rgatguncha. Bundan murod kishi o'zini amalini qosir deb ko'raman desa ham, lekin nodom amali o'ziga ko'rinarkan bir-bir qalbiga ujib kelish xavfi bor. Masa kamtar turaverasiz. Noqisman, ibodatlarimiz noqis deb. Bir kun ilhom kelib qolgan paytda zo'r qilardimmi degan narsa qalbga kelib qoladi. Kelib qoladi ko'ngilga. Masa ojizman deysiz, madam amalingizni o'zingiz ko'rayotgan bo'lsangiz, bir kun keladi. Dam-dam kelib turadi, iloji yo'q. O'shandan qo'rqib aytdilar bu kishi. Amalni qosir ko'raman, noqis ko'raman deb turib, amalingizga nazar solish oqibatida nafs u amalni katta ko'rib qolishi mumkin. Abu, sendagi bu ibodatni hali seni o'rtoqlaringdan birortasi qilolgani yo'q deb yuborsiz-chi. Haqiqatda ham deb yuborsiz mumkin. Shu amalni qosirligini his qilaman deb turib, amalga qarash asnosida amalni o'ziga mahliyo bo'lib qolib, amalni o'zidan ko'rib qolish xavfi borligi uchun, ujib kelib qolish xavfi borligi uchun undan ko'ra xoliq bilan, ma'bud bilan band bo'lib ibodatni unutishni o'rgatsa bo'lmasmidi degan ekan. Bu kishi shuncha aytmoqchilarki, bu yerda biror odobni buzish, Alloh bilan band bo'lib ibodat qilmay qo'yaverishni aytayotgani yo'q. Yoyinki ibodatdagi nuqsonni umuman komil deb o'ylashda ham o'rgatayotgani yo'q, balki amalni umuman ko'rmay qo'yishni aytmoqchi bu kishi dedilar. Va bu ayni sunnat. Shuning uchun sahobai kiromlar doim aytamiz. Sahobai kiromlar eng ko'p amal qilib, eng ko'p qo'rqqan kishilar bo'lishgan. Qo'rqish amal ko'rinmagandan bo'ladi. Gunoh qilmaydi, gunohdan tiyiladi. Alloh taolodan mag'firat bashorati bo'lgan, rozilik bashorati bo'lgan, jannati ham bashorat bo'lgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ko'rib ham kelib aytganlar. Yana xavfda turadi. Nimadan? Biror ta'mal o'ziga ko'rinmaydi. Ayni sunnat mana shu bo'ladi.